Assalomu alaykum, avto bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz Andijon moshina bozorini o'sha Spark, Matiz qatoridan hozir sizlarning e'tiborlaringizga eng ko'p so'ralgan yildagi eng ko'p so'ralgan narxlardagi moshinalarni chiqarib e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozirgi syomkamizni mana shu 2016-yilgi Matizdan boshladik. Boshlaganda ham o'sha yangisidan boshladik. Yil nisbatan yangiroq. 2016 122 ming probeyda mashina. Texnik holatlari yaxshimi aka? Motor xadavoy zo'r, xarajat chiqim yo'q. Tekshirish bo'lib olamiz. Chiqaraga chiqim yo'q. Balonlarni yaqin olib ko'rsatib qo'ying. Hamma yo'q. Yangi balon. Demak, balonigacha almashtirilgan, xarajat yo'q deyilyapti mashinada. Kraskasini video avvaldan aytib qo'yamiz. Oldi chap krilo bilan, orqa petno. Petno bor ekan, uni benzobakda oldida ikkita detalda. Hozir sizlarga buni salonini ham bir qator yoritib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, gaz propan ekan-da? Propan. Demak, mana hozirgi kunda xabaringizlar bor, metan uje yopildi. Metan, benzinni o'chirib turmasdan mana propanni qo'yib, meni video oladigan holat ekan. Konditsioner ham bor ekan mashinada. Konditsioner. Uch konditsioner aytib o'tilgan mana balonlari va salonini ham sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Chexol, polik, shunga o'xshagan narsalar bor. Yurgani mana 122939 km yurgan Matiz. Ikkita oldi oyna elektron, orqalari ruchnoy. Tonirovka oynada. Aha, mana orqalari. Demak, nechtaligidan qo'ygansiz propanda aka? Tabletka bu 35 tami? 35 talik tabletka bor. Aka, ma'lumot unda aytib qo'yamiz. 400 km'dan oshib yuradi. Bir zapravka. Demak, bitta zapravka bilan 400 dan oshadi mashina. Xo'p, yaxshi. Kira qilaman deydi. Bo'lsangiz ham masalan, mobodo 400 km bir kunda yuraverish qiyin bitta odam. Armani yuradi. Buni narxi nech pul deymiz endi aka? Insonga hadya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabi alayhissalom o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejizga aytmaganlar. Bu borada sizga islomiy sovg'alar yaqindan yordam beradi. Bizning do'konda Qur'oni Karim, kitoblar, joy namoz, tasbih, zamzam suv barcha to'plamlarni topishingiz mumkin. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlari ham bir. Ota-onangiz va yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tibor bilan shod eting. Ha, aytgancha bizlar narxlar hamyonbop. 10% chegirmasi ham bor. Agar siz chet elda bo'lsangiz, to'lovlar kart orqali amalga oshirish imkoniyati bor. 6200 narx aytyapmiz. 6200 so'ralyapti. Kelishiladigan joyi bor, ha? Kelishiladigan joyi bor. Naqqami savdosi yo barter variant kelishib bera olasizmi? Bank. Aha. Kelishib berila olasiz. Kelishib berila olasiz. Telefon raqam beraylikmi? 93lik. 93 kod bilan 441 6915. 6915 ga telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlarini olinglar. Matiz qorasi do'stlar, Andijondan bundan oldin bir nechta oqlarini ko'rsatgandik. Mana qorasini ham ko'ringlarchi. 2009 probek qancha bo'ldi aka? 241 ming. 241 ming yurgan qayerlarda kiraska aka buni? Ikkala kirilarda bor aka, mana petno sotib bo'ldi. Old orqa kirlar. Yo'q, ikkalasida. Bu kapotchi. Kapotlar toza. Kapot toza. Faqat ikkita kirilo. İkkita kirilo. Hoppa, gaz bormi? Gaz bor. Mana shu yerdan ochilamidi bu? Benzinga metanga yuradi. Xo'p, metan qo'yilgan, ichida ozroq bor ekan 5-10 ta metani. Aha, uygacha natarsgacha yetadigan holatda bor metan. Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Motor hadavoy yaxshimi? Xarajat qilmayaptimi? Yo'q, xarajat qilmayapti. Xarajat yo'q, xudo xolasa motor qilingan. Balon holatlari yaxshi. Salonlarni ham ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Xo'p, ikkita oldi oyna elektron, chexol polik bor. 241679 yurganda Matiz ko'rsatyapti o'zi. Xo'p, gazni emulyator turibdi to'liq foyda, tonirovka. Va mana bu yo'llar. Puli nech pul endi aka? 46 deyapmiz aka, jinga o'tib beramiz aka. 46 degan 4600 kelishlar-da? Ha. Savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun? Savdosi berishyapti aka. Telefon qilasizmi, mashinaning tepasiga kelishlar-da? Ha. Variant barter qilasizmi, qilmaysizmi? Yo'q, naq pul kerak. Ustiga avtomat berib, nechta olamiz-da? Ha. Demak, siz mashina olyapsiz, buni sotyapsiz. Shunaqa ham zarurat yo'qsa, telefon raqamingizni beraylikmi? 91 lik. 91 kodi bilan 490 490 0554. 0554 ga telefon qilinglar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlarini olinglar. Do'stlar, Matiz egalaridan so'raganlarga mana Andijon mashina bozoridan o'zlari mingan egalaridan ekan, 2006-yilgi Matiz sariqqa bo'yab tirikchilik qilingan mashina. Ro'zori baqqan mashina. Texnik holatlari qanaqa aka buni endi? O'rtacha. Ja, maktab ham o'rilmaydi, o'rtacha holatda kelib minib ko'rasizlar. Ma'qul kelib qolsa mashinaning tepasiga kelishlar. 2006 dedi, yurgani qancha bo'ldi aka buni endi? 552 ming. 552 ming yurgan. Kraskasi o'chadigan sarimi, o'chmaydigan sarimi bu? Bilmayman.
kelib tekshirish bo'la oladi. Sarada ham har xil borali pudra bor, o'chadigan, o'chmaydigani bor. Endi bu akamiz bilmaymiz deyapti. Endi ishchi bozor kelib tekshirib olinaveradi. Gaz bor. Endi kira qilgan mashinada gaz bo'lmasa ham bo'lmaydi. Uni suvaylari butunmi aka? Suvaylari butuni 13 balon qo'yilgan. Yaxshi holatda ekan balonida. Oldi yaxshi, orqasi almashtirib oladigan. Bu yo'llarga e'tibor berasizlar. Hoppa. Gazlaringiz temirmi aka? Ha, arzoni bizda da yurganmisiz Andijon shahrida. Narxi nech pul aka mashinani? 3.5 ta bo'ladi. 3.5 ming kelishiladigan joyi bor. Savdosi qanaqa bo'ladi aka buni? Bank ham qilib beramiz. Bank so'rasa bera olasiz. Pul beramiz bank bunga? Beradi. Beradi. Aha, nech pulgacha beradi? 15 million. Demek 15 milliongacha yetmagan summasi bo'lsa bankdan olib berish o'radi. Telefon raqamingizni beraylikmi? 97lik. 97 kodi bilan 993 94 97. Telefon qilasizlar, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olasizlar. Aka, so'ramasa hech pul bermaysiz bugun? 27 2700. 2700 naqdga bermaysiz, demak 2700 tepasida kelishiladi. Keyin aka, keyin ko'pchilik qiziqadi-da, masalan, 3-4 ming puli bor. Shunaqa maytis olib tirikchilik qilaman desa, o'zi mingan ekansiz mashinani. Primerini aytib bera olasizmi? Bir kunda necha pul topib uyga olib kira olasiz? Endi har xil aka. Rizqi avvalo amana rizqiga yarash. Endi o'rtacha hisobda primerini aytish mumkin endi shuni. Masalan, necha pul topib olib kirsa bo'ladi? Kira qilib. 150 atrofida. Hamma xarajatingizdan tashqari uyga 150 ming so'm olib kirish imkoniyati bor. Endi u ham hali o'zini qiynamasdan damalib ishlaydi o'sha holatda. Ma'lumotni aytib qo'ydi endi hisob. Andijon mashina bozoridan navbatdagi Matiz ko'ringlarchi, 2011 yilgi oppoq svetli 120 ming yurgan Matiz ekan. Yilga nisbatan kamroq yurgan, ha? Super salonmi? Xo'p, gaz, metan bor mashinada, konditsioneri bor. Motor hadovi yaxshimi? Xarajat qilmayaptimi? Motor hadovidan ayib chiqsa, bekorga yuboramiz. Ho, mana eshitdilaringiz do'stlar, agar motoridan hadovidan ayib topsa, eshitdilaringiz nima degan ekanmiz. Balonlari mana yaxshi charm xo yumshoq balon oldi orqa yaxshi yangi holatda ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraska mana shu ishida petno bor. Mana shu ishida petno, qolgan joylari toza. Sizda jichcha bor xolos. Karnizda. U mana salonni ko'ringlar, ikkita oldi oyna elektron. Xo'p, yurgani 120641 da ko'rsatyapti mashina. Haqiqatan salonlari ham bir chiroyli yaxshi holatda ekan mana ko'ringlar. E'tibor yurib qo'ysalar o'zlaringiz. Jentra bar, chexol, oyoqtayda ko'richcha. Hoppa, gazini emulyatori. Yaxshi haqiqatdan sasiyani. Shunka ham qilingan. Xo'p mana. Hozir ancha-muncha odam Jentra kubi shunka qilmayaptimi? Matisni shunka qilib qo'yibdi akalar. Xo'p, mana. Hop, 65 talik metan, ha? Metan. Orqa oldi butun deyapsiz. Bitta o'sha eshikda kraska, qolgan joyi toza. Narxi necha bo'ladi endi buni aka? 5200 da qozgina tushib beramiz. Bo'ladi yo'q. 5200 kelishlari ozroq yopishtirib aytildi deyapsiz. Sirovmasa bugun bermagansiz aytib qo'yinglar, buncha berilma, buncha tepasida kelishlar ekan deb. 49 ga bermadik. Ha, 4900 ga berilmadi. Demak 4900 tepasida kelishlari. Jicha yurib bozorga berib beramiz. Telefon raqam beraylikmi? Ha. Ayting. 97. 97 kodi bilan 120 20 60 20 60 ga telefon qilib, to'liq batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olaverasizlar. Savdosini faqat naqd qilasizlarmi? Naqd. Variant barter yo'q. Yo'q, naqd. Eshitdilaringiz do'stlar, ma'qul kelib qolsa, egalarini o'zlariga telefon qilaverasizlar. O'zimiz nomimizda. Ha? Do'stlar, navbatdagi Matiz ko'ringlar, stalnoy svetli, metallik dedim, stalnoy dedim-a? Metallik svetdagi Matiz 2009-yil ishlab chiqarilgan mashina. 4 balon yangi ko'ryapsiz, yaxshi holatda. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi 20% deydi. 20% qayerlarida endi? Yo'qmagan, mana shu oldi krilo kapotida. Oldi krilo kapot. Tekshirish bo'laveradi. Ijolachilik joyi yo'q. Ko'rsatib bemalol. Yurganini qanaqa dedingiz aka buni? 231 ming necha hamdi? 232 ming deylik. Xullas 232 ming atrofida yurgan mashina. Balonlari yangi. Balon yangi ekan. Motor hadovi yaxshimi? Motor hadovi yo'q. Xarajat qilmayaptimi? Yo'q, unaqa motor. Aha. Narxi necha pul aka mashinani? Buni 4400 dan o'tib beramiz. 4400 kelishiladigan joyi bor. Bor kelishiladigan joyi. Telefon raqamingizni beraylikmi? 97 deb. 97 kod bilan 120 2060 bunga. 2060 ga telefon qilib, to'liq batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olishingiz mumkin bo'ladi. Savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun?
Bugün bunu ham 39 ga bermadik. 39 bo'ldi bermadik. 39 tepasida kelishamiz. Tepasida kelishamiz. Aha, nomerlarini aytdik. Ishki bozorlarga telefon qila olasizlar. Sizlarga hozir salonlarni yangi ko'rsatib beramiz. Balonlar aytib o'tilganda yangi holatda ekan. Salonni ko'ringlar. Ikkita old oyna elektron, polik bor, chexol taqilgan. 231389 km yurgan mashina. Kraskasini aytdik. Oldi kilo bilan bitta kapotda deyildi. Bosilib qo'yibdi, bosib qo'yilibdi. Gazlari, kolonkasi o'chib qo'yilgan. Shu do'stlar, ma'lumotlarini, asosiy ma'lumotlarni aytib o'tdik. Ishki bozlari bo'lsa, agar egalaringizga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Do'stlar, Andijondan ko'ringlarchi 2014 yilgi Euro variantdagi Matiz Best Toslarga bir qator mashinani yengil aylantirib ko'rsatamiz. Buni probegi qancha bo'ldi aka? 226 ming yurgan mashina. Kraskasi qayerlarida? 23 vosla kapot, krilon, eshikda bor. Kapot, krilo, eshik. Ichiga o'tmagan. Tekshirish bo'laveradi. Balonlaringiz yaxshi, yangi ekan. Motor haydovi ham yaxshimi? Xarajati yo'qmi? Narxi nech bo'lar aka mashinaning? 5200 dan tushib beramiz. 5200 kelishiladigan joyi bor. Savdosi qanaqa bo'ladi aka buni? Menda telefon qilishaveradi. Telefon qilsa, mashina tepasida kelishiladi. Telefon raqamingizni beraylikmi? 91 kodi bilan 603 2005 ga telefon qilasizlar, to'liq batafsil ma'lumotni egalaringizdan olasizlar. Sizlarga yengil mashinani ko'rsatib qo'yaman. Aytib o'tilganidek, 4 ta balon yangi, texnik holati yaxshi deyilyapti. Xo'p, ochilandiki. Xo'p, gaz bor mashinada, konditsioneri bor, e'tibor berasizlar. Motorlarni yaxshi deyishdi video avvalida egalari. I balon. Salonni ko'ringlarchi, mana. 4 ta oyna elektron mas bu, mana 43-oy, chunki Euro variant deyapti egalari. 226803 km, 808 km yurgan ekan. O'zlaringiz ham ko'rdingiz deb o'ylayman. Mana bu ola. Orqadan ko'rinishi. Mashinaning ma'lumotlarini qo'ldan kelgancha qisqaroq qilib aytib o'tishga harakat qildik. Egalari nomerlari aytildi. Ishki bozorlari bo'ladigan bo'lsa, kimgadir ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lanaverasizlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan navbatdagi Matiz 2011 yilgi stalnoy bu. Stalnoy svetdagi 11 yilgi Matiz. Xo'p, gaz ko'rmayapman, qo'yilmaganmi? Gaz qo'yilmagan, benzin. Gaz qo'yilmagan, benzinda konditsioneri bor ekan mashinaning, yurgani qancha bo'ldi? 116 ming yurgan. Motor haydovi qanaqa aka? Zo'r aka motor. Xarajat yo'q-a? Rasxot yo'q. Rasxot yo'q. Akkumulyatorlaringiz yaxshi. Bitta deyonada, xudo xolisa aytamanda. Pulti bor ekan mashinaning, balon holatlari yaxshi, ko'ryapsizlar. Kraskasi qayerlarida? Toza kraskasi ham. Kraska do'stlar, 11 dedingizmi yilini? Ha, 11 kraska toza 116 ming yurgan ekan mashina. Ikkita old oyna elektron. Oyoqtayda kovrik, mana 116 ming km yurgan mashina. Buni haligi hali olib tabonlarga o'xshab shimiga ilib oladigan pultlar qo'yib bo'lgan ekansizlar. Hozir hamma shimida mana shunaqa pult olib ketyapti. I bu yoqda mana video registratori. Kamerani fokusi ham ishlamayapti. Xo'p. Benzinda ekan mashina. Benzinda. Aka, sromasa Matizlar hozirgi kunda nechta rasot qilyapti? Aka, hozirgi kunda mashinaga 6 rasxot qiladi. 6 ta. Endi gazni bosishga qarab, ha, shaharda yoki davnida yurishga qarab ozayib ko'payadi. Xo'p, mana ko'ringlar do'stlar, gaz qo'ymasanglar, Matizda ham normal yukxona bor, bemalol ro'zg'orga mayda-chuyda tashsa bo'ladigan joy bor orqada. Xo'p, mana zapasga balonlarigacha joyida turib ketgan. Demak, suvaylari butun, kraska toza deyapsiz-a? Holat o'ta tiniq mashinaning. Demak, tekshirishib, kelishadi, minishadi, ma'qul kelsa, tepasida kelishiladi mashinani. Hoppa, bu zadniy vid kamerasi. Buni narxi necha pul endi aka? 5.5 deyapsiz. 5.5 ming so'ralyapti, kelishiladigan joyi bor. Kelishiladigan. Savdosini qanaqa qilasiz aka buni? Savdosini shu naqd pulga. Faqat naqdga. Barter variant yo'q. Yo'q, barter variant. Telefon raqamingizni beraylikmi? Ayting. 99 kod bilan 919 1540. 1540 ga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotdan shu raqamlarni olasizlar. Aka, sir bo'lmasa savdosini aytib beramiz, buncha bermayapti, buncha qo'ysa berar ekan deb. 5 qilishdi, oldigicha yurib qolsa berib yuboramiz lekin. Demak, 5000 ga berilmayapti do'stlar. Ozgina qo'shib turib, shu qo'lini qattiqroq qilsanglar berib yuborar ekan aka. Aytilgan raqamlarga telefon qilib yuborasizlar. Andijondan keyingi Matizni ko'ringlarchi, sariq Matiz balon holatlari yaxshi, 2008 yili. 2008-yilgi sariq, ikkita old oyna elektron, chexol,
yürüyene 534.000 kilometre yürüyen maşine poli, çiğ olayın bizim maşinlerde bula diyor bilas tabi bu sarıgda tayge stal noyak ya metal edip bedi şuna kasip et Ege bunu satılsa satıldı bu mesela sarıdan kaytar olamız yapsın mı? Demek telefonla açıp geliyorsa gazı 80 talayken motor kadar öyle yakışma ki haracat yok mu? Balon koyupsuz balonda çıkım yok ya motor kadar öyle yakışma yapsın bu sarıdan kaytar olamız yapsın bu da yani Yana metalikke kaytarladım şuna kan. Sepilağım bu yendi. Bu narkı ne çıkıyor yendi? Narkı, maç duruşu bu 3.500 dolar. Maç duruşu 3.500 dolar. Kamı bor kelişiladı. Eğer ucu etteden metalikke kaytarsayız, sarıdan kaytarsayız ne çıkıyor oladı? Dostlar yani rast edildi. Rast edildi, rast edildi, rast edildi. Telefonu kan vereyim mi? 99 kod bulan. 908 11.70 telefon kılıp tolık batarsılı malumatını ilgilerini özlerine ola orasla Saudas kanı kabul edin ki bunu? Demek satı uçağı almıştı Keyinki ya satı uçağına haberi yok ki aldığın satı uçağına sauda bugün musayam hazır ki satı uçağına haberi yok Şimdi basa telefon kılıp gel orasla O Matiz 2009 yazdık ki bunu 5 deken ha 2009 5 363.000 kilometre yürüyen krilo kapot kraske 4600 kamı bor kelişamizi bana bu videoda boşuna malumotlarını ayıp koydum sizlere bu bana gazları kondisyoneri bor eken ha kondisyoneri bor motor hala öz yakışı mı krilo kapot ile kaç krilo hake bu maş krilo kapot nari krilo taza mı petno boruş gelin onda petno o 4 tane elektron çekol 363.000 kilometre yürüyen madde madırları bor eken Şokolat rası opsular o. Gaz 65 TL'lik metan. Bunu narkı ne çıkıyor yanında ki? Kaçı? 4600 yapmış. Gerçi benim. 4600 kamı bor kelişiler ha. Şuna kamı? Pul etmek gerekiyor. Kolasak veriyoruz. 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 20 milyon son bank. 20 milyon son banktan karzı borakken. Kolasak banktan karzı yok veriyordu. Kolasak. Şimdi kredi bile satılıyordu. Uzun ayı maitoyla yok borakladı. Tolu... Nakatör 1600. Telefon rakamınızı verin. Tolu rakamı malumatı özde alışsın. 94 kodu bulan. 853 41-45 telefon kılıp Ege bilen bağlan arasa sizlere tolora malumat verirler Andijon'dan navbatdagi maşine 2006 yılgi Matiz 5 bunga bir qancha malumatla yazıp koyulgan ko'ringlarchi Polni kraske 365 yürgen 2006 3600 kelishiladigan joyi bor deb asosiy malumatla yazıp koyulgan yo'qmi Xo'p gaz Propan ekan, ko'ringlar, mana 3-chi avlod, 3-chi paketli propan. Motor hadi u yaxshimi aka? Xarajat qilmayapti. Bu polni kraska deyapsiz. Suval saradan qaytgan. Suvallari butunmi? Butun. Suvallari butun, faqat saradan qaytgan deyilyapti. Salonlarni ko'ringlarchi. 4 ta oyna elektron Spark CD'ni qo'yilgan deyilyapti. 366.000 km yurgan mashina. Buni gazi nechtaligi endi aka? 35 tani. 35 TL'lik propan tabletke balon eken azı körsat koyalım sizlere Hop, maşette 35 TL'lik propan ha? Ayka kaç yürüyordu bir malumat onu da atıp yavuzun mu 35 TL'lik Bana propan geldi 100 milye 450 kilometre bir attı. 100 milye somge 450 kilometre yürür abi. Köçeden kuysa. Şaka mı? Bunu narkı ne iş buluyordu? 3.5 milye verir abi. 3.5 milye gelişip verir abi. Bunun krediti yan var mı? 8 milyon var. Olas, yok verir abi. 8 milyon kredit var. O yok verir abi. Telefon rakamı verelim mi? Atın omuz. 94 kodu bu lan. 853. 41-45. Telefon kılar asla işki bozları. Peki sıramızda ne işbirliği vermek zaten koyalımız mı? Harika, kılışı yaptı. Telefon kılışsın, maşından tepeste gelişe de. Maşından suda geliş var mısın?